Assalomu alaykum do'stlar, ko'rib turganingiz Optimist Islom kanali va sizlar bilan Kamin Islom. Bugun demak Londonda magistraturada o'qigan universitetim bo'lmuş London South Bank universitetiga sayohat qilamiz. Bu yerdagi imkoniyatlar, talabalarga yaratilgan sharoitlar, bularning barcha-barchasi haqida siz bilan birgalikda ko'rib qiziqarli video mahsulot tayyorlashga harakat qilamiz. Demak do'stlar, hozir shundoqqina mana universitetning asosiy binolaridan biriga yurib kelmoqdamiz. Uning albatta tashqi ko'rinishi talabalar uchun reception, ya'ni ma'lumot olish maskani hisoblanadi. Ushbu bino, demak, bu yerga birinchi talaba bo'lib kelgan o'sha xalqaro talabalar kelib, qaysi binoda o'qishlari, student ID'ni olish yoki bo'lmasam o'qish bilan bog'liq barcha savollariga javobni shu yerdan olishlari mumkin. Hozir esa, demak, universitetning yana bir boshqa binosi, o'quv binolarining tashqi ko'rinishi, agar bizda imkoniyat bo'lsa, ichkariga kirib, zallar, o'quv xonalarini ham videoga tushirib ko'rsatishga harakat qilamiz. Va albatta do'stlar, bu universitetga kelishimga menga yaqindan yordam bergan Adam Consulting avvallari, hozirgi kunda esa yangi nomlanishi You Can Consulting jamoasidan Adham akaga o'z tashakkurimni bildiraman. Bu yerga demak $4,000 kontraktimda grant yutib olishimda, ya'ni kamayishida scholarship deyiladi. Scholarship yutib olishimda yaqindan yordam berganlar va 2 yillik, ya'ni 1 yil o'quv, 1 yil esa amaliyot dasturini ham tanlashda yaqindan yordam berganlar. Undan so'ng esa oila qurib, demak, turmush o'rtog'imni olib kelishda ham Adham aka, ya'ni UK Consultingning juda ham ko'p xizmatlari, yordamlari singan deb hisoblayman. Shuning uchun cheksiz tashakkurlarimni bildirib o'taman. Albatta, bu Toshkentdagi, O'zbekistondagi eng ishonchli xorijga jo'natuvchi, o'qishga jo'natuvchi ishonchli konsaltinglardan biri deb hisoblayman va sizga ham agar xorijda o'qimoqchi bo'lsangiz, albatta tavsiya qilaman. Do'stlar, mana London South Bankning asosiy binolari joylashgan ko'cha. Asosiy binoni ko'rishingiz mumkin. Asosiy fonda hozirgi kunda 10 mingdan ortiq talabalar London South Bank universitetida o'qishmoqda. Ularning 30%ini xalqaro talabalar tashkil qilmoqda. Xalqaro talabalarga yaratilgan imkoniyatlar juda ham ko'p. Universitetda kontraktlar bo'yicha, agar kontraktni bittada to'lay olmasangiz, kontraktni bo'lib to'lash imkoniyatlari bor. Bundan tashqari, moliyaviy qiyinchilikka uchragan talabalarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi bor. Siz u yerdan agar ishlamayotgan bo'lsangiz, sizga yetarli mablag' yo'q bo'lsa, ijarangiz uchun yoki bo'lmasam ovqat lanish xarajatlaringiz uchun universitetning ham alohida fondi bor. Albatta, bu yaxshi. Hozir London South Bankga yaqinda kelgan hamyurtlarimizdan biri Bekzod bilan ko'rishdik. Albatta, Bekzodning ham fikrlari biz uchun qiziq. Universitet haqida, o'qish haqida hozir birgalikda eshitib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Men Obidov Bekzod. 2021-yil UK Consulting xizmatidan foydalanib, shu London South Bank University o'qishiga, magistraturasiga o'qishga qabul qilindim. 4000 fund scholarship bilan. Hozirda 2-chi semestrni o'qimoqdaman. O'qishlarim Allohga shukr hammasi yaxshi. Bu yerdagi hamma professorlar juda ham do'stona. Kursdoshlarim ham juda hammasi yaxshi. Universitetda imkoniyatlar, sharoitlar o'qish uchun hammasi a'lo darajada. 7 kun 24 soat ishlaydigan kutubxonamiz bor. Men international marketing yo'nalishida o'qiyman. Xorijda o'qimoqchi bo'lgan tengqurlarim, ukalarimga shu Londonda, London South Bank universitetini tavsiya qilaman. Nimaga London? Bu yerda har 20ta odamdan bittasi student hisoblanadi. Bu yerda odamlar turli xil millatli odamlar, turli xil joydan kelgan odamlar juda ham ko'p. Bu yerda siz
turli xil davlatdan kelgan odamlarni uchratishingiz mumkin va ularning madaniyati bilan tanishib va do'stlar orttirishingiz mumkin. Shu yerga xorijga kelib o'qishni niyat qilgan tengqurlarimga hammasiga omad tilab qolaman. Bu bino esa London South Bank'ning aynan biz o'qigan fakulteti, ya'ni biznes fakulteti. Bu yerda xalqaro biznes talabalar o'z o'qishlarini olib borishadi. Aytib o'tganimdek, universitetning o'quv korpuslari bir nechta boshqa manzilgohlarda ham joylashgan. Afsuski, hozir men o'zim universitetni tamomlaganim uchun universitet ichkarisiga kira olmadim. Kirganimda ham videoga olish man qilingan. Albatta, kameralarda videoga olish taqiqlangan binolar. Shuning uchun ichkarilarni ko'rsatishga muvaffaq bo'lmadim. Bu esa do'stlar, universitetning yana bir o'quv binolaridan biri. Shundoqqina markaziy ko'chalarda joylashgan. Darvoqa London South Bank universiteti Londonning qoq yuragi markazida joylashgan. O'sha sizga ma'lum va mashhur bo'lgan Big Ben yoki bo'lmasam London Eye, ya'ni Charpalak, Westminsterga, demak, xuddi men turgan joydan 10 daqiqalik piyodalik yo'lda yetishingiz mumkin. Bu yerda esa demak ko'rishingiz mumkin, yana siz London South Bank universitetining student markazi, ya'ni talabalar uchun alohida qilingan markaz ko'rishingiz mumkin. Binosining shundoqqina u qismida esa demak biz darsdan chiqqan vaqtlarimiz yoki tanaffuslar oralig'ida o'zimizni o'sha qo'shni mamlakatimiz Turkmanistonliklar tomonidan tayyorlanadigan shovurmalar tayyorlanadi bu yerda. Shu yerda olib tanovul qilardik. Hozir kirib yana o'sha eski xotiralarni eslaymiz birgalikda shaurma tanovul qilib. Do'stlar, ko'rishingiz mumkin, mana o'sha o'zimiz bir necha yillar avval tanovul qilgan shaurmalar yoqimli ishtaha tilagan holatda. Demak, agar London South Bank universitetiga kelsangiz, albatta bu turkmanlarning shaurma restoraniga kirishingizni tavsiya qilaman. Bizni kuzatishda davom eting, doim sog' omon bo'ling.